Gamerlar uchun qulaylik bu juda ham muhim aspekt. Ayniqsa gap kreslo haqida ketsa. Okay. PC segmentidagi gamerlar uchun kreslolar tanlovi juda ham keng. Ammo PlayStation va mobil o'yinlar o'ynaydigan gamerlarchi. Ular haqida bugun gaplashamiz. Aniqroq aytadigan bo'lsak, ularga mo'ljallangan kreslolar haqida. Nima gap? Biz siz uchun aynan yangi modelni ochib turib unboxing qilmoqchimiz. Bitta narsani aytmoqchiman. Birinchi navbatda bu kreslo, ya'ni kreslo deymizmi, sofa deymizmi, mana shu oddiy standart kreslolar va uyda turadigan katta kreslolarning o'rtasi. Kogar kompaniyasi aynan shu segment, ya'ni konsolchilar yoki telefonda ayniqsa hozir juda ham rivojlanib boryapti, telefonda o'ynash, stream qilish va hokazo. Ana shunday gamerlar uchun mana shunday segmentdagi kreslo ishlab chiqarish yo'lga qo'ygan va hozir sizlarning guvohingiz ostida men o'zim shaxsan o'zimni qo'llarim bilan, kстати, buni rangi ko'k ekan. Chizg'imidi-yu, to'g'rimi? Xo'p, ko'k rang, mana ko'rishingizlar mumkin, o'zingizlar ko'k rang. Kreslo HD'ye qaraganda juda ham oson yig'iladi va hozir bu narsani albatta sinab ko'ramiz. Ko'pchilikka qaraganda bu kreslolarni yig'ish juda ham oson, chunki siz uchun Kogar kompaniyasi uchun hamma narsa qilib qo'ygan, faqat mana komplektida bizda narsalar chiqdi, bularni ko'ramiz. Albatta. Ha, komplektimizda bizda bu oyoqcha, noshka, kстати, taxtadan qilingan. Demek kreslo konstruksiyasi, uni ramasi asosan taxta va temirdan iborat. Juda ham mustahkam. Men shaxsan o'zim ko'p o'tiraman bu kresloda. Ayniqsa PlayStation o'ynayotganda bu ham oyoqchalari. Yana bu qanaqadir qotirish kerak bo'lgan, qanaqadir ugolniklar, temirlar. Xullas temir qanaqadir. Shunchaki yig'amiz endi. Kстати, komplektda kichkinagina yostiqcha deymizmi, bolish deymizmi, shunaqa narsamiz ham bor. Xo'p, komplektimizda kreslani yig'ish uchun ključlar ham bor ekan, adashmasam. Juda ham o'xshab qolyapti. Da, da, bu ключ. Mana. Shestigranli ключ va bitta ikkita qanaqadir boltlarimiz, vintiklarimiz bor ekan. Yaxshi, bu komplektda bo'lgani yaxshi. Birinchi navbatda oyoqni qotiramiz. Tak, tegidan ikkita yonidagi aliga qo'lni tegi, tirsang tegiga qo'yadigan patlokotnik tip. Birinchi navbatda orqa oyoqlarni qotirib olamiz. Dizayn Kogar stilida. Masalan, posadka maydoni klassik kreslolar uslubida ishlangan. Logotiplar bosh qismning orqa tarafida va ikki yon tarafida joylashgan. Yana kichkinagina yostiqchamizda logotipni kuzatishimiz mumkin. Kresloning asosiy materiali yumshoq PVH kojadan tashkil topgan. Havo o'tishi va inson terlamasligi uchun perforatsiya mavjud, ya'ni teshikchalar. Sidenkalar yumshoqlik darajasi o'rtacha, chunki haddan tashqari yumshoq bo'lsa, vaqt o'tib u cho'kib qolishi mumkin. Tirsak qo'yishga mo'ljallangan patlokotniklarimiz yetarlicha katta va juda qulay. Shaxsan o'zim fikrimcha, shu joyiga podstakanlik yoki joystick telefonlar qo'yish uchun joy yetishmagandek. Kreslo karkasi yog'och va temirdan ijro etilgan. Uning oyoqchalari yog'ochdan ishlangan va sudrash uchun juda noqulay. Kresloning umumiy vazni esa 31 kg. Shuning uchun ham unda 160 kg vazn egalari uzoq vaqt davomida o'tirishligi mumkin. Hamma sharnir va mexanizmlar temirdan qilingan, lekin juda ham chiroyli va ko'rinmaydigan qilib ishlangan. Ana endi kresloning asosiy fishkasiga to'xtalsak. Kresloning 3 xil rejimi bor. Birinchisi bu klassik posadka, taxminan 90
15 gradus. Bu holatda kresloda o'yin o'ynash va film tomosha qilish qulay. Ikkinchi rejim taxminan 130 gradus. Bu rejim smartfon va konsollarda o'yin o'ynashga juda qulay. Uchinchi rejim deyarli gorizontal holat. Bu asosan uxlash uchun yaraydi yoki shunchaki oyoqni uzatib biroz kirlib olish uchun. Misol uchun o'yin vaqtida uxlab qolsangiz, shartta joylashib olasiz. Yostiqchani esa bu rejimda bosh ostiga qo'yib olsa bo'ladi. Xo'p, kichkinagina xulosa qiladigan bo'lsak, o't kreslo faqatgina katta ekran, televizor qarshisida o'tirib, PlayStation yoki bo'lmasa bemalol suyanib olib o'tirib, telefon o'yinlarini, ayniqsa PUBG o'yinini o'ynash uchun juda ham qulay. Bundan tashqari uning 3 xil rejimi bor, unda bemalol uxlasangiz ham bo'ladi. O'yindan charchab, belingiz ozgina og'rigandan keyin shunday yotib, shunday oyog'ingizni uzatib, mazza qilib qo'yib, oyoqlaringizni razminka qilib olsangiz bo'ladigan kreslo. Bundan tashqari sifati, Google hech qachon yomon sifatda mahsulot chiqarmagan, ayniqsa kreslolarga to'xtaladigan bo'lsak, aynan kreslo masalasida eng asosiysi bu kreslani xarid qilganingizdan keyin xonada, ayniqsa yoz paytida muzdek konditsioner ostida ishlatganingiz ma'qul. Hatto bu yerda misol uchun perforatsiyasi bo'lgani bilan ham baribirga ham kojani imitatsiyasi biroz yozda ayniqsa odamni ozgina tillatishi mumkin. Bu narsani kamchilik yoki minus deb bo'lmaydi. Bu narsaga shunchaki ko'nikish kerak, moslashish kerak. Kreslo o'zini dizayni va qulayligi bilan menga juda ham ma'qul keldi va aynan konsolchilar uchun maslahat beraman. Do'stlar, bizda konkurs apagani an-anasiga solib qolgan holda biz aynan obzor qilgan mahsulotimizni sizga sovg'a sifatida taqdim etamiz. Ha, biz bu safar aynan mana shu kreslani konkursda sizga taqdim etmoqchimiz. Buning uchun siz bizning konkursimiz shartlarini bajarishingiz kerak bo'ladi. Ular bo'lsa juda ham oson. Siz shunchaki avvalambor YouTube'ga kirib, bizga podpiska bo'lishingiz kerak. Bundan tashqari siz like bosgan bo'lishingiz kerak va bitta kommentariy qoldirgan bo'lishingiz kerak. Bundan keyin APG'ni Instagram'dagi rasmiy sahifasiga tashrif buyurib turib, mana shu video ostiga o'zingizni 3ta do'stingizni belgilab turib, komment qoldiring. U yerda ham like, u yerda ham podpiska so'raladi. Bundan tashqari biz aynan shu sovg'ani taqdim etayotgan streamda siz jonli tarzda bizni tomosha qilayotgan, ya'ni kuzatayotgan bo'lishingiz kerak. Demak, biz shu shartlarimizni to'liqqonli tarzda bajargan insongina mana shu kreslani yutib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Kreslo bo'lsa e'tiboringiz uchun $279 turadi va uni faqatgina APG sizga taqdim etishi mumkin. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda APG loyihasi bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.